Qizlar, qaranglar, o'zim ishlatadigan shampun haqida sizlarga aytmoqchiman. Bu shampunni menga eng yoqqan tarafi, ko'rayotganlaringiz, два в одном, balzam ham o'zini ichida va buni ichida avokado yog'lari bilan ромашка gullari qo'shilgan. Judayam питательный, judayam quyuq, suyuq emas, qizlar. Va bu shampunni объем i 500 ml, yarim litrlik shampun. Mana shu shampundan bitta odam olsa, maza qilib ishlatadi. Ko'pincha magazindan olib kelamiz, sochimga tushmasdan вообще sochimni terisini tushirib tashlagan. Lekin mana shu shampun judayam zo'r ekan, для всех волосов, ya'ni hamma sochga to'g'ri kelar ekan. Ko'p qizlarimiz sochini ko'p bo'yagandan keyin sochlari qotishni boshlaydiyu, o'sha sochlarga ham zo'r tushadi. Bu shampunda sochingizni yuvsangiz, xuddi laminatsiya qilgandek sochlar shunday yaltillab, блеск bo'lib turar ekan. O'zini ichida ham balzami bor. Balzam alohida olib o'tirish shart emas, halol sochga zo'r питание berar ekan. Hozir скидка da narxini kommentariyaga yozib qo'yaman, bemalol zakaz bersangizlar bo'ladi.